Dasturimiz davom etadi. E'tiboringizni Andijonga qaratmoqchimiz. Ijtimoiy tarmoqlarda viloyatning Andijon tumani hududida joylashgan Qo'nji qishloq shifoxona punktida fuqaro shifokorning faoliyatidan keskin norozi bo'lib, shifokorni urgani aks etgan video tarqaldi. Xo'sh, fuqaro nima sababdan tibbiyot xodimini urishgacha bordi? Voqeaga aslida kim yoki nima sabab bo'lgan? Andijonlik muxbirimiz Gulzira Rustamova holatni o'rgandi. Siz hozirda ko'rgan video tasvirlar aynan mana shu yerda yuz bergan. Kasal farzandi bilan bir necha soat shu o'rindiqda shifokorni kutgan fuqarolar shifokorni kaltaklashgan. Bularning barchasi ro'paradagi video tasvirlarga yozib olingan. Holat 4-iyul kuni kechki soatlarda bo'lgan Andijon tumani hududida joylashgan Qo'nji qishloq shifoxona punktiga 8 yoshli qizaloqi bilan ona va qizning amakisi kelgan. Onaning aytishicha qizida 39,5 darajadagi tana harorati bo'lgan. Nimada keldi 39,5 balami? Shifokorda xonasiga kirdim, koridorda tursam, bitta bemorni ko'ryapti degan. Isitma o'lchaydiganingizni bering balam, isitmasi 39,5 dedim, desam, "Sinim kutib turasiz 5-10 minutda bermadi." Shoshilinchga vizib ketyapman dedi. O'sha payt farzandining kasalligi ularni tashvishga solgan. Shu payt hamma narsaga tayyor amaki va qizaloq bobosi shifokorni kaltaklashgacha borgan. Maligi men bo'ldi, qaramayman bolangga. Bor, xohlaganingni olib bor deish noto'g'ri, durturuv. To'g'rimi? Doktor inson hech yo'q deb qarab turib, bolaga o'xta nima bo'lyapti? Agar ketdirib boshlasa, chulib, ha, bo'pti, hali ham o'tiribsizlarmi, ketmadinglarmi deb so'r. Mashinamiz bor, xudoga shukr, olib boramiz boshqa joyga. Endi maktabda ishimiz bitib qolamiki, qani bo'lamiz, ko'rsatamiz deymiz. Mashinaga qaraganimiz uchun biz bilmaymiz. Faqat vizitga chiqishimi yo boshqa narsani bilmaymiz. Shifokor bilan ham suhbatlashdik. O'sha kungi voqeani aytib berdi. Shimatsda kelgan shu ikkita fuqaro turgan ekan, bir kichkina qizchasi ham bor ekan. Men tushib kelinglar o'tiribsizlarmi dedim men ularga. Tinchlikmi desam ular yana keyin qayerda yuribsan deb meni haqorat qilib so'kishni boshladi. O'g'liga keyin telefonni ko'rsatsam, telefonni menga ko'rsatma deb ketdi. Yana keyin orqasidan bemorning orqasidan shifoxonaga qarab yurib ketyap tursam, o'sha otasi, yosh katta otasi u yerda gaplar bilan so'kib, hali kurayib turmagan gaplar bilan so'kib haqorat qilishni boshladi. Teskari qarab turgan paytimda buna qadamdir bir narsa tushdi meni, boshimga tushdi. Keyin yiqilib tushdim, hushim bilmay qoldim. Keyin uyog'ini nima bo'lganini bilmay qoldim. Keyin shu to'polon janjal bo'lib ketdi, men hech narsani anaqa anglamay qoldim. Bemorlarni davolash kerak bo'lgan payt shifokorning o'zi hozir bemor. Bosh miya chayqalishi, yumshoq to'qimalar shikastlanishi tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Shifokordan boshqa hech kim jabrlanmagan. O'sha kungi holatdan keyin kaltaklangandan keyin bemor qo'shimcha tekshiruvlar o'tkazish va mutaxassis ko'rigidan o'tish maqsadida Andijon viloyati respublika shoshilinch tez tibbiy yordam Andijon filialiga borib murojaat qilgan va mutaxassislar ko'rigidan o'tib qo'shimcha tekshiruvlardan o'tgan va mutaxassislar tomonidan statsionar davo tarzida davolanish tavsiya etilgan. Andijon tumani ichki ishlar tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari ham olib borilmoqda.